Yine narsa qilganim yo'q men ham. Qochmayman kuyitayotgan paytim. Shunda sher keldi bilasanmi? Ko'p tushuna uchib qolgan. Ey, po'qiyibsan, po'qiyibsan shu gapingga. Bu boyagi o'yinda 1 minut 40 sekund vaqtim bor edi, boshqatdan o'yin boshladim. Xalq o'zi aytsin, mana xalq aytsin bo'ldi. Xalq nima desa shu bo'ladi. Og'alar, boshqatdan o'yin boshlaymizmi? 1 minut 40 sekund vaqtim bor edi. O'tib yozinglar. 1 minut 40 sekund vaqtim bor edi. Yo'q, xalq nima desa shu bo'ladi. Men yutayotdim, 50 ming shotdim. 43 mingmi, 47 ming shotdim. 47 ming shotdim. O'yin. Yutdi deyapti. Sindirdi. Sindir deyapti mana. Novi. Yutding deyapti, sindir deyapti. Yutding sen deyapti. Mana shuncha odam sindirsin deyapti. Mana men ikkita sindirdim. Singiz men erkakman. Xalq nima desa shu. Xalq aytayapti mana sindir deyapti. Ko'tim o'rniga tirsa kirib qoladi. Tishiyormay yana. Why when I was scared? Why when I was scared? Big tavolar, tavolar qurblab qoldi. O'zi yutqizgan emas-ku men, qanto? Ye, shantasi, kim haromi? Ey, to'xta, pasholing. Ya amma, men akamni tanimasmi? Yutqizding sen, haromi? Pasholing naqqi. O'ynaysan naq, pashol kimdir? Ey, haromi. Ey, meni akkauntim blok bo'lgan emasmi? Sen akkauntim blok bo'ldimi? Meni problem emasmi? Men blok bo'lmadimmi? Men turdimmi? Men qochmadimmi? Pashol tindir. Sindir, menga sindirdim. Yo'q, o'yin. Xotog'iye, pasholdan. Sen akkauntim uchdi, gando. Sen akkauntim uchib qoldi. Men akkauntim uchgan emas. Sen yig'gando, sen yana blok bo'lgan ekaning, yana men bajarayotganimmi? Xotog'iye, siz meni xalq aytinglar, o'yin bo'ladi. Xaloyiq, men sizga sindirdim. Boshqatdan o'yin bo'ladi. Buni akkaunti blok bo'ldi. Menda ayb yo'q. Men ham ko'rib aql kirib qoldi. O'yin bo'ladi. Qo'toq yesin narsa. Ey, haromi! Pashol narsa. Meni akkauntim blok bo'lmadi. Sen akkauntim blok bo'ldi. Men turdim. Hech qayerga ketganim emas men. Seni kimlik bo'ldi. Men erkakman. Men aybim, problema meniki emas, Sardor. Men problemam emas bu. Xalqqa chiqaraman. Qima, fantastik. Biz bo'lmay yutdik. Hozir ham yutamiz. Gap shantajlik qilma. Ana problema emas, Sardor. Men uchmadim, do'stim. Ayib sizda, sizda akkauntingizda nosozlik bo'ldi. Bizda nosozlik bo'lgan. Ayib menda emas, men yutayotdim. Agar yutqizayotgan bo'lsak ham, qochib ketsam, o'yin. O'yin hal qiladi. Uchib qolding, senda ayib, Sardor. Bo'yinni ol. Ko'tlik qilma. Do'stlar, nima deysizlar? Tog'alar nima deysizlar? Xalq mana. O'yin odam yozsin. Meni boyagi odamlar qaytib o'tsin menga. Meni odamlarim o'zimga qaytib o'tsin. Meni odamlarim o'zimga qaytib o'tsin. O'yin bo'lsa o'yin ko'raman. Qaytib o'tsin. Menda 10 ming ta odam bor edi. 10 ming ta odam bilan o'ynayman. O'tsin hamma. U hujjat qilgandi. Qaranglar og'alar buni. Men turibman, qochganim yo'q. Bu uchib qolar deyman biz deyekan. Halol de, Sardor, halol bo'lsin. Qo'y, halol bo'lsin. Haromi, qizing haromi. Zim paydo bo'lsin, keyin bajaraman. Kut onasi. Ya. Ya. Sardor. O'yin bo'lsin. Bo'lmaydi, Sardor. Do'stim, o'zingiz vijdonan gapiring. Do'stim, agar mushuklikni kiysang, shundoq ham sindiraman buni. Qara. Vijdonan gapir, Sardor. Vijdoningga quloq sol, iltimos senda. Vijdoningga quloq sol. Men joyimda turibman, do'stim. Sizda uchib qoldingiz, aybman emas. Yana o'ynaymiz. Hozir yana o'ynaymiz. O'ynaymiz. Bo'yamay 47 ming sen 15 14 ming yotdi. O'shanga qo'shib hisoblaymiz. Yo, menda kim biladi nima tashavoraydi? Ya. Men biladi, sen endi tashavoradi. Endi ayb menda emas. Birinchidan haloyiq, olomon. Ayb menda emas. Ayb menda emas. Onasini agar tepada Alloh bor, sherda haqiqat bo'lsa men yana yutaman, qo'rqmayman, bos. O'yin bos. Haloyiq haqiqat tarafda. Haqiqat yig'iladi, bukiladi, yig'ilmaydi. Kim tomonda bo'lsa, bir og'alar. Yashay. Ko'rasizlar. Chetdi og'alar, hamma birga edi. Men qarilaman. Qochmayman, ikkita sindirdim. O'ydim. Men ikkita sindirdim, qochmayman. Qochmasang, boshqa og'alar. Yana sindirasan hozir. Og'alar urdik. Hamma birgalikda og'alarim, hamma birgalikda, hamma birgalikda, hamma birgalikda. Men mushuk, men mushuk. Bitta lavza bor akalarim bo'lsa men yutaman. Ko'tki qildi, ko'rdingizmi? O'zidan o'tirib qochdi, yutib yutadi. Mana.
54 bulamacı benim. Kime 54 bilersen 9 minütlik bulam buyan 9 minütten yine katkı yapsan köt. He kıvalası benim haramı 9 minütlik miyiz? Yarım günle bulak biri vardı 6 saat. Oğla. Bu kupu mu? Necinti bu? Kupu mu? O da ne kutağı yemen ye. Yemen şu kutağıdı. Bastı dostlar bastı. Oğla ureyle iltimas. İltimas sıradan oğla iltimas. Erkekçe oyun bolsa ne? Erkek halal bolsa. Jigarlar agar haqiqat bo'lsa, yana shunaqa beryapti. Yana nar shuni beryapti bular. Hozir bu keta. Menga jalba keldi, jalba bo'l. Halay bo'lsa jalba yo'q keta o'g'lim. Mana qo'l. Men hech narsa qilayotganman. Azamat brat, assalomu alaykum. Azamat brat. Qarol vernulsa, to'g'larim men. Haqiqat bo'lsa, mana shu yuraklaringda haqiqat bo'lsa, jigarlar men yutishim kerak. Chunki ikki marta ham or uchinchisini sindirib berdim. Ko'rdinglar, mana 3-chi raundda ham beryapman. Mujik bo'lsak yutamiz. O'g'lar, do'q bermaymiz. Like podelitsa, like podelitsa. Yana ortda qolyapmiz, qaranglar, yana ortda qolyapmiz jigarlar. Bu ko'tlikda bu chestik ko'tlik. Yavni ko'tlik qilyapti tomonda bir ikkitalar. Ketdik, mayli. Mayli tavakkal. Bostik, bostik o'g'lar. Bostik. Bostik o'g'lar. Bermadi ana, ispitani bermadi. Like bo'lsamiz like. Like bo'lsamiz o'g'lar, like. Tindirmay like bo'lsamiz ketdik. Hamma udar, hamma udar o'g'larim, udar. Udar radnoylar. Ребята, стучим, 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 стучим. Стучим, o'rta qo'yamiz, davom. Ketdik, hamma birgalikda o'g'larim, hamma birgalikda. Gazini beramiz. Hamma meni ustimga bosinglar, qanaqa bo'ling? Jonlarim, akajonlarim. Hamma meni ustimga, tinmay like bo'singlar, qanaqa bo'ling? Давай. Ustimaylik, iltimos, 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 пожалуйста. Давай, o'g'lar, давай. Bo'sh kimaymiz, go. Buy in. Bitta sindirsin bu ham, bitta sindirsin. Mana men ikkita sindirib berdim onasini. Ketdi, turat to'g'om. Udar. Atdushi muziki. Atdushi to'g'ochon, rahmat. Кеттик, оғалар, охирда катта туриварди. Палов, на место, быстро. Бергалас. Быстро на место, кому говорю? Бергалас. Давай, давай, давай. Давай на место. Ҳақиқат игилатиб кулади. Сенмен спотелик. Джулия, спасибо, Джулия. Кому сказать? Джулия, на место, Палов. Бойся, оғалар. Палуша, давай на место. Давай, моё хорошее. Ушки мемс, кеттик. Не хочешь? Оғалар, урди, хамма биргалик. Ушки мемс, давай. Ушки мемс, оғалар. Ketdi o'g'lar, iltimos, yoraylik, iltimos. Davom, davom. Davay, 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 davay. Ketdik o'g'lar. 1 minut qoldi, o'g'lar. 1 minut qoldi. O'g'lar, bir kishi yuta olmaydi. Har tomondan uraylik, ketdik, Julia, rahmat. Urdik o'g'larim, o'yinni kechiringlarim, uringlar, uringlar. Sog' bo'lsin, ketdik. Bo'sh kimaymiz, ketdik. Ketdik. Bo'ling, davay. Kuydiryapti. Akalar oxirda katta turaveradi. Ko'rib o'tiribsizlar endi, uchinchisi ortiqcha. Yapdim. Boya yutib yotdik, o'zi avtomatikki men bilmay qoldim. Nimadandir jalba berdi. O'g'lar, ketdik. Yutib oldik, o'g'ajonlar, qanday sog' bo'lsin. Gaz, o'g'lar, gaz. Addush o'g'olarim, rahmat, jonlar sog' bo'lsin. Gaz, o'g'olar, gaz. Rahmat o'g'olar, rahmat. Davay, gaz. O'g'olar, go. Udar radnoylar. Ko'tlik bu yo'q. Voy bina, Addushi begim rahmat. Bu ko'tlik bu yo'q. Xumo rahmat o'g'li Addushi. Yavni ko'tlik. Yo'q, ko'tlik bu. Yo'q, qanday ko'tlik? Men yutdim, men yutdim. Boya 47 ming shotga buni qo'sh. 47 mingga buni qo'sh. 47 mingga buni qo'sh. Men yutdim.
Uxsab mən Sərdar. Yox. Mən yutdum. Mən yutdum. Xalq xalqısın. Toxtayla. Xalq. Ana xalq xalqısın. 47 min idi, boya 15 min idi. İndi quş hesab kitabdı. İndi mən mana şu Sərdar, dostum, siz çıxıb getdiyinizdən ki, hamısı bizə bilərsiniz. Siz onasınız ki, mən uruşdan qaçmayım. Prosta tak erkek bul. Prosta erkek bul. Ha yutkanı maske, oğala bunaqa maske. İndi. Mən yutdum. Hakikat bormi bu dünyada? Hakikat bormi özü? Mana sen topingda turgan onasjalar PUBG'chi. Men PUBG'chilar so'kkanim uchun menga qarshi uryapti. Ha, ya, ya. Top biringdagi bala jala PUBG'chi. PUBG'chilar men so'kkanim uchun qarshi kelib uryapti. Yo, ya, yo'rlibdi. Yo, o'zi kallasi yorilib sinib ketsin deb uryapti boyadan men qarshi. Boshqa bilan o'yna urmaydi. Qo'tog'imni ham urmaydi padarga. Javob. Sardor kallasi sinib ketsin deb uryapti. Javob. Sardor, qara bunday qilamiz do'stim. Bitta narsa aytaman, rozimisiz? Boya sizda bunaqa bo'ldi, sizda ko'nglingiz yarimta bo'ldi, hozir men yutdim. Boyagi ham pichdi, bu ham pichdi. Hozir ikkita durang bo'lib qoldi deb hisoblab, mana uchinchini bosamiz hozir. Sindirmagan nima? Chingiz yutqizsang. Unasi jalab. Harromi. TikTokdan chiqib ketdi unasini sizga. Vechniya. Bos. Bos, unasini omiga bos. Sindirmasang Unenjala. Onasini sizga ikkita sindirtalar. Harona mana, mana harona dedi. Mana onasini sizga. Nima qilyapsiz? Nima sindirasan? Endi ko'ngling to'ldimi? Bos. Men boya yutdim lekin. 100% yutdim men bilan. Men 100% yutdim. Haqiqat yo'q ekan. Ha, ko'tkaydi. Nima qilyapsiz o'g'lashlar? Ko'tacha bu. Pidaras bacha bu. Tog'alar onasini yipsin. Bitta raund olaylik shuni, bitta sindiraylik kallasiga. Nahot bilan duximiz, pulimiz yetmaydimi? Agar sindirmasang mana qasam ichding qana. Qasam ichding. Men sindiraman. Men sindiryapman shuncha payt. Sindiraman bilan. Harroma bilan. O'g'lar bos deb ko'chiraman bugun. Mana top 1-dagi odam shu Sardor kallasi yirtilib ketsin deb uryapti. Boy kuchi yetmay qoldi. Har tomondan urdinglar. O'g'lar bitta uraylik, bitta. Oğlar bitti. O nasıl neymişsin? Bile budun bile. Mani takı bu. Soliler kutunu yırtı oramayın. Davay oğlar, davay. Geliydim. Togocanlarım, uriyle hemen bir geliydim. Tindirmeyli. Tindirmeyli oğlar. Bang, bang. Bang, bang. Bang, bang. Bang, bang. Radnoylar. Oğlar, hayacanlar. Gelam. Uğradı. Boyak bala yana uradı. Kim bor? Kim bor? Kim bor? Karollar qani boyak karol tog'alarim qani? Tog'alar qani tog'alar? Davay o'g'lar, davay ortiq qolyapmiz. Davay like, like, like. Bir ochko ham muhim. Yutqazsam yana uraman. Pizdes. Boshdi qoni chiqib ketdi onasini sizga. Boshdi qonlari chiqib ketdi. O'laymi bundan ortiq? O'g'lar bir haqiqat tomonga bir qaraydigan davr vaqt keldi. Boshdi qoni chiqib ketdi onasini emsin. Ko'ryapsizlar. Bloklab qaytib kelib o'ynayapman, tavakkal. Bitta yutaylik, bitta. Bitta ko'tiga tiqib boraylik. O'g'lar go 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 go. Ketdik o'g'lar, ketdik. Kallanga baribir yordirtiraman, baribir. Voy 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 voy. Hoppa! Mana, addushiya kajo rahmat. Bush kelishiya tog'alarim, ketdi. Davay, davay, Luna. Luna, spasiba Luna. Mana bor ekan-ku mana. Luna, rahmat. Luna, addush, go. Bush kelishiya og'alarim, oynani katta uradi, boyagidan katta uradi og'alar. Ya, ko'tpachi ham sho'xta aka. Ye, bay, sampo ham urapti. Ye, bala. Bir shot tog'o, rahmat. Bostik, bostik, oğlan bostik, bostik. İkincisi sinir. I could boy yes. Ula rahmım gelendi diyor. Ula. Oğlanım, iltimos sırada. İltimos. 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 Uyla. Uy bila. Jurayma ke rahmat, begim rahmat.
X-Men, Gulom aka, rahmat. Muslimaxon, Tehron aka, rahmat. 778. Hakuchi, rahmat. Murad aka, Muslimaxon, rahmat. Jonlar sağ bo'lsa, ushlaymiz. 1 minut vaqt qoldi, og'a jonlarim. Ortda qolyapmiz. Like bosaylik, og'a jonlarim. Like bosaylik, do'stlar. Akalar. Uchinchisi ortiqcha. Третий лишний у нас анемс. Мия, ёрлюб китады. Кесетик! Тэнг! Тэнг! Отамыз оғыла. Петтера, утоға там! Петтера, отамыз оғыла. Петтик! Петтушда мерек! Урамыз, урамыз, урамыз оғыларым. Петтера, Ой, Ketti oğullarım. Rahmat, rahmat. Gudra'daki Abdushi. Oğullar, gurduk. Bitti Ravun. Oy, ulan sinirsin. Bitti sindirelik, bitti sindirelik. Hakikat, yok mu? Yuttum ki mi? Sabah da var. Davay. Çok hakir Ramaz. Çok kendisi Rahmat. Vay canım. Vay canım! Samarkand oğlu Addoşi! Çok kesti! Rahmat oğlum! Vay bile! Vay bile! Karayla! YouTube'dum da orası sike. Kutik asa. Sisti kutik asa. Hemen kutik asa. Yana men kutdim, yutdim bo'y. Tor. Yana men kutdimmi, tor. Kutsan, senga sesni kutdim. Ya ora eski. Yana yana kim kut, men kutmanmi? Voy janda. Voy bla. Voy kut. Kim kut, sardo, to'g'risnayt. Xalq yozinglar. Chesta sen kutsan. Chesta kutsan. Chesta kutsan. Kulma. Ben kutman ha. Men ikki marta ham sindirib berdim. Sen yutqizib qo'yib chichvording bilan. Ha, hozir qo'l tashadingmi? Qo'l tashadingmi? Mard bo'la, erkak bo'l, Kanton. Kutpacha. Addoşi oğullarım rahmat. Do'stligimiz uchun oğullar. Men o'zim xohlab sindiribdim. Rasta bu yerda ko'rtinglar bo'lmasin deb mana. Kanda sindirsin. Sindir birinchi. Yo harom, sinib ketdi, uni endiski. Sınıp gitti bile. Preski, prastoy. Dostum sana çöp. Uğlamayın da prastoy. Hamas kalkıyor bir yanıyor. Ha? Bana dostum. Çil bu gitti onasını sike. Bana dostum. Mayda bu gitti. Sike. Oradayım mı? Bana. İlker. İlker. Hamma razı mı? Men norozi onasiz sizga. Men uchinchisi bekor qildim onasiz sizga. Kallam yorilib. Yana o'ynaysanmi? Yana oxirgi raund o'ynaysanmi? Oxirgi raund. Nimada o'ynaysan? Tarilka sindirasan boshingda. Yana sindir. Uyda tarilka qolma, hammasi sindirib qo'yaman. Yana sindirasan. Yana bittasini, yana pastlagi raund o'ynaysan.
Bas. Doğru bir şey. Bas. O nasıl olmak? Bas.